Men bir kun YouTube ko'rib o'tirgandim va YouTube'da bir video chiqib qoldi. Shunga kirdim. Bu esa Minecraft o'yini edi. Bu Minecraft o'yini yangilangan ekan va men YouTube'da ko'rdim. U juda yangilangan ekan. O'zingiz ko'rib qo'ying. Mana uning videosi. Ko'ryapsizlarmi? Shunchalik yangilanib ketganki, xuddi haqiqiy Minecraftga o'xshab qolgan. Aldamayapman. Bu haqiqiy Minecraft. Minecraft. Bu besplatni, ya'ni bepul. Sizlarga ham tavsiya beraman. Va men uni skachet qilib oldim. Va u mana. Hozir unga kirib ko'ramiz. Qani ketdi. Mana hozir kiramiz. Qachon kirar ekan? Bu juda zagruzka bo'lar ekan va reklamalar ham ko'p ekan. Sizlarga maslahat, nimani o'chirib qo'yib kiringlar Wi-Fi'ingizlar. Chunki u yerda juda ko'p reklama mavjud va men o'yinga kirdim. Va o'yinga kirib bo'ldim va mana xuddi Minecraftga nastroyka, hamma narsalar Minecraftda. Sizlarga ham bu o'yinni o'ynashni tavsiya beraman. Hozir ko'rib qo'yinglar. Va mana hozir zagruzkasi ham qiyin ekan. 2 soat zagruzka bo'lib o'tiradi. Movijon kesib o'tardim. Men hozir tenta portlataman. Obunachilar, mana ko'rib qo'yinglar. Haqiqiy Minecraftga o'xshash, haqiqiy Minecraft bilan bir xil bo'lgan Minecraft bor. Bu besplatno, bepul. Mana obunachilar. Короче, obunachilar, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Videomiz tugadi. Sizlarga tavsiya beraman shu o'yinga